بسم الله الرحمن الرحيم. Hindistondagi ba'zi viloyatlar va yurtdagi islomiy imoratlar haqida o'qiyotgandik. Bugun shu mavzudan Dakin viloyati haqida va yurtdagi podshohlar. Bu Hindistondagi bir shaharlarning nomidan, ya'ni. O'tgan darslarda o'tganimiz Dehlidagi sultonlardan Muhammad Shoh Tag'liq degani Dakin shahriga Alovuddin Buhmani degan kishini jo'natgan edi. Shu odamdan Dakin shahrining mulklari, sultonlari, sulolasi hozir kelib chiqadi. Buhmaniylar deb atalinadi ular. Keyin ana shu Alovuddin Buhmaniyning oldiga, Dakinga, Gujarot shahrining amirlari Muhammad Shoh Tug'luqdan qochganlari shu yerga panohlanib bora boshladi. Ya'ni Alovuddin Buhmaniyning oldiga. Xullas, Muhammad Shoh Tug'luqqa muxoliflar Alovuddinga qochib ketyapti, ya'ni. Keyin ular o'zlariga muxoliflar Ismoil al-Fathil Afg'oniy degan odamni boshliq qilib talab qilishdi. Shu bo'lsin boshliq deb, ya'ni. Bular ham o'zi Afg'on sulolalaridan Buhmaniylar, ya'ni. Keyin bu arada yuqoridagi Alovuddin Buhmaniy bilan ham ittifoq qilishdi. Ikkalalari bir bo'lib yuqoridagi Muhammad Shoh Tug'luqqa qarshi chiqishlikka. Bu narsani bilgan Muhammad Shoh Tug'luq askar to'dalab Dakinga qarshi urushga yo'lga chiqdi. Va urushdilar. Dakindagi Alovuddin va yuqoridagi yana Ismoil al-Fathil Afg'oniylar bir bo'lib Muhammad Tug'luq shohga urushdilar va Alovuddin qal'aga berkinib oldi. So'ngra Muhammad shoh sari yurish qilib Ahmadobod davlatini egalladi. Va Dehlidan kelgan o'sha Muhammad shohning askarlariga g'alaba qildi. Shunday qilib mintaqani podshohiga aylandi. Ya'ni Alovuddin Buhmaniy. Mana shu bilan Buhmaniylar oilasini sulolasi boshlandi. Va yuqoridagi Ismoil al-Fathil Afg'oniy esa keyin taxtdan tushib berdi yuqoridagi Alovuddinga. Ikkalasi bir bo'lib yiqitdi-da, ya'ni Muhammad shohni keyin Alovuddinga tushib berdi. Keyin Alovuddin Dakin shahridagi musulmonlar fath qilgan hamma mintaqalarni egallab oldi. Kirala ahliga urush qildi yana. Bu ham Hindistondagi shaharlardan. Ulardan mol jizya oldi, ya'ni. Va Hindistonda birinchi bo'lib butparast va barohimiylarni davlat ishiga ishga olgan, moliyaviy ishlarga ishga olgan odam bu. Ya'ni shu paytgacha musulmonlar bu butparastlarni davlat ishiga aralashtirmay kelardi-da musulmon sultonlar. Ana bu odam bo'lsa, shu butparastlarni aralashtira boshladi. Soliq yig'ish, shunga o'xshagan narsalarga ishga qo'ya boshladi. Keyin 759-yilda Alovuddin vafot etdi. Undan keyin uning o'g'li Muhammad shoh qoldi. U o'zining atrofidagi barohimiy podshohlarga urush qildi. Ya'ni shu molga sig'inadigan podshohlarga va g'alaba qildi. Va 776-yilda vafot etdi. Uning o'g'li qoldi undan keyin. Muhammad Mujohid shoh degani. Mujohid shoh. U ham barohimiy shu molga sig'inadigan hindular bilan urush qildi. Jihod endi bu haqiqiy. Va urushdan qaytayotgan paytda uning amakisi Davud uni o'ldirdi lekin. 779-yilda. Va uning o'rniga o'tirib oldi Davud. Lekin oradan bir necha oy o'tib, uni o'zini ham qasos olib o'ldirishdi, amakini ham. Keyin uning o'rniga podshoh qilib, uning ukasi Mahmud shohni podshoh qilishdi. Bu kishi solih odam edi, Mahmud shoh. 799-yilda vafot etganiga qadar sulton bo'lib turdi. Mahmud shohdan keyin uning o'g'li G'iyosuddin keldi. Unga ba'zi xizmatkorlari intiqom olib To'g'lakin degani uni qamoqqa tiqdi. Va uning o'rniga ukasi Shamsuddinni yosh baladan olib kelishdi hokim qilib. Ya'ni G'iyosuddinni o'rniga. Va bu yosh bola edi. Va u yosh bola holatida davlat ishlarida boshqardi. Va ishni qo'lga oldi. Lekin Fayruz shoh ibn Davud degani unga qarshi chiqib yuqoridagi Tug'lukinni o'ldirdi, qo'zg'olon qilgan xizmatkorni.
U davlatni boshqaruvchisi bo'lmoqchi edi, yosh bolani olib kelibdi o'g'likin. O'shani o'ldirildi. Va yosh bola Shamsiddinni bo'lsa qamashdi. Va Fayrushoh ishlarni o'zi qo'lga oldi. 825-yilga qadar davlatni boshqardi. Fayrushoh olim edi. Katta buyuk olim, shijoatlik mujohidlardan edi. Ammo hayotining oxirida unga ham inqilob qilishdi. Uni o'zini ukasi yoki akasi Ahmad degan unga qarshi chiqib, ishlarni qo'lga oldi. Lekin ishni qo'lga olgandan keyin ko'p o'tmasdan 10 kun o'tib vafot etdi o'zi ham. Keyin ya'ni bu vafot etdi deganda nimani nazarda tutyapti ekan? Yuqoridagi inqilob qilingan odam vafot etdi. U kim edi? Shamsiddin. Yo'q, Shamsiddin ham qamalingan. Fayrushoh xullas. Fayrushoh. Fayrushoh vafot etdi. Taxtdan tushirilgandan keyin Ahmad o'zini podshohlikda qoldi va Ahmadshoh Barohimiylarga urush qildi. Va ularga g'alaba qildi. Va hozirgi Hindistondagi Ahmadshoh degan shahar bor, haligacha shundan nom bilan nomlanadi. O'sha shaharga asos soldi. O'zining poytaxti qildi yurdi. Shunday qilib 838-yilda vafot etadi u kishi. Undan keyin uning o'g'li yana Alauddin. Ismlar bir-biriga o'xshash, shuning uchun ham chalkash bu Hindiston tarixi. O'sha qoldi Alauddin xullas. Va katta futuhotlar qildi bu ham. Va Ahmadobod shahrida Hindistonda katta doktorxona barpo qildi. Bu kishi ham 862-yilda vafot etdi. Uning o'rniga o'g'li Humoyun shoh qoldi. Va bu ham 865-yilda vafot etadi, 3 yil hukmronlik qilib. Undan keyin uning o'g'li Nizom shoh qoladi. Yosh bo'ladi. Shuning uchun ham davlat vazirlar qo'lida talantaroj bo'lib ketdi. Va 867-yilda vafot etadi. 10 yoshida. Tabiiyki, tabiiy o'lmagan bu. Nasib qilib o'ldirib yuborishgan. Undan keyin uning akasi yoki ukasi taxtga o'tiradi. U ham yosh bola edi, 10 yoshdan oshmagan. U bir muddat ilm bilan shug'ullanadi, keyin saltanatni qo'lga oladi. Va har xil jihatlarga qo'mondonlar jo'natadi davlatni o'ziga bo'ysundirishlik uchun. Haqiqatan davlat unga bo'ysunadi. 20 yil hukmronlik qilgach, 887-yilda u ham vafot etadi, 30 yoshidan oshmagan holatida. Mana endi o'sha Buhmaniylar oilasini yoki Bahmaniylar desak to'g'riroq, sulolasini berdilar. Alovuddin Hasan deganidan boshlangan 730-yilda 18 ta amir o'tadi, bulardan oxiri 934-yilda Kalimulloh degani bilan tugaydi. Yuqoridagi Mahmud shoh otasidan keyin Mahmud shohdan keyin Muhammad shoh taxtga o'tiradi. U ham yosh bola edi. Shuning uchun aytdik, davlat vazirlarining qo'lida talantaroj bo'ladi. Shundan keyin bularda saltanati zaiflashib ketadi. Vazirlardan Nizomul mulk degani bu Saljuqiylardagi Nizomul mulk emas, bu Hindistondagi Nizomul mulk. O'shanga taqlid qilib o'zlarini bularni ham shunaqa nomlar bilan nomlashgan. Shu odam Nizomul mulk Ahmad Nekir degan shaharda mustaqillik e'lon qiladi. Vazir bu. 895-yilda. Imodul mulk degan vazir bo'lsa Biror shahrida 895-yilda u ham o'zicha mustaqil davlat e'lon qiladi. Odilul mulk degani Pechavur shahrida u ham 895-yilda mustaqillik e'lon qiladi. Va Qutbul mulk degani Tarang shahrida u ham mustaqillik e'lon qiladi 910-yilda. Mahmud shohga Ahmadobodda quruq nomiga saltanat qoladi. Toki 924-yilda vafot etgunga qadar ana shunday bo'lib davlat boshqaradi nomiga. Undan keyin uning o'g'li Ahmadshoh, ya'ni yuqoridagi Muhammadshohdan keyin Ahmadshoh taxtga o'tiradi. Bunda ham saltanat vazirlar qo'lida edi. Keyin bu bola ham vafot etadi 927-yilda. Undan keyin uning bolasi Alauddin qoladi. Bu pishiq odam edi. Saltanatni vazirlardan mustaqil qilishni iroda qilgandi. Shuning uchun ham uni tezda vazirlar yo'q qilishni qamab yuborishdi. Mana mustaqillikni xohlagan odam tezda vatan xoiniga chiqarib yo'q qilib yuboriladi. Haligacha shunaqa. Lekin odamlar hozir unday emas deb aldanar ekan. Mana tarixda o'zimizni o'zbeklar tarixida ham o'qiymiz. Shunaqangalik shoirlar har xil.
müstəqillik istəyən adamlar, uşlar da qahraman deyib gəpirilinədi. Lakin o vaxtda qarasayız, uşlar xoin, vatan xoin deyib öldürülünən. Şunda qılıb mənə bir balanı ham qalıb öldürüşdü. İki qamoqqa salışdı, öldürülgan aytılmadı. Xullas qamashgan yani. Keyin 929-yilda uning amakisi, o'sha qamoqqa tiqilgan sultonning amakisi Valiyulloh ibn Mahmud shoh sulton qilib tayinlandi. Lekin oradan 3 yil o'tib uni ham qamashdi. Chunki u ham mustaqil bo'lmoqchi bo'lgan vazirlardan. Keyin uning o'rniga uni yana bir ukasi Kalimulloh ibn Mahmud shohni tayinlashdi sulton qilib. U ham vazirlar qo'lida o'yinchoq edi. U bunga rozi bo'ldi. Shuning uchun qo'yib qo'yishdi bir muddat o'yinchoqligiga rozi bo'lgani uchun vazirlar uni. Lekin keyin bir kun bas bir kun oxir jahli chiqdi uni. Yani qachongacha biz vazirlarni qo'lida o'yinchoq bo'lib yuraveramiz deb va Pijavur shahriga ko'chib ketdi. O'sha yerga borib o'zim mustaqil yashayman deganda bu ham. Pijavur shahridan Ahmad Nakir shahriga ketdi. Lekin Nakkar shahriga 934-yilda shu bilan keyin bu Barhamiylar sulolasi nihoyasi ketib inqirozga uchrab yo'q bo'ldilar. Yani oxir mana o'sha Kalimullohda tugadi dedik-ku yuqorida 934-yilda. Endi Xandis shahrining podshohlari, bu ham Hindistondagi shaharlardan. Shu yuqorida tilingan Dekkan shahrini shimolida joylashgan shaharlardan. G'arbga yaqin joyda. Yani Hindistonning shimol-g'arbiy mintaqalarida xullas. Bu shahar hokimlarining kelib chiqishligi yuqoridagi shoh Dehli shohlaridan Firuz shohga borib taqiladi. 784-yilda shu jihatga ya'ni shu jihatlarga Sheyx Ahmad ibn Muhammad al-Umariyni jo'natadi. U odam shu Dehli shahrida mustaqil keyin davlat barpo qiladi. Dehli shahridan mustaqil davlat barpo qiladi shu Xandis shahrida ya'ni. Va ishlarini yaxshi boshqaradi. 801-yilda vafot etadi. Undan keyin uning o'g'li Nasiriddin keladi-da Burhonbur degan shaharga asos soladi. Bu o'sha Sheyx Burhoniddin al-G'orib degan shayxning nomiga atab asos solingan shahar. Va shuni poytaxt qiladi o'ziga. 841-yilga qadar hukmda davom etadi. Undan keyin uning o'g'li Odilxon taxtga o'tiradi. 844-yilga qadar. So'ngra Muborak xon 861-yilga qadar. So'ngra Odilxon u katta futuhotlar qilgan sultonlardan va 907-yilga qadar saltanatni boshqaradi. U vafot etgandan keyin davlat tartibsizligi boshlangan, ya'ni Xandis mintaqasida ham mulklar talashuvi boshlanadi. Keyin amirlar Odilxonning vafotidan keyin uning jiyani G'aznin-xon ibn Davudni saltanatga o'tkazishadi. Bir necha oydan keyin uni olib tashlashadi va uning o'rniga o'g'li Davudxonni shaharlarga podshoh qilishadi. Ba'zi amirlar bo'lsa Olimxonni quvvatlaydi. Chunki Olimxonning onasi Kujrat shahrining sultonini qizi edi. Hokimning qizida endi u ham. Va bu xotin o'zining o'g'liga yordam uchun otasidan yordam so'raydi. Endi bobo navaraga yordam jo'natadi. Va Burhonbur shaharga kirib kelishadi. Yuqoridagi shahar bu poytaxti, yuqoridagi Xandis shahridagi sultonlardi. Xullas Burhonbur shahriga kirib kelishadi-da, degi bobosi jo'natgan yordamlar va keyin ana shu navarani podshoh qilishadi boboni yordam bilan, Ko'jara shahrini sultonning yordami bilan. Va uni A'zom Humoyun deb laqablashadi. Ya'ni A'zom Humoyun Odilxon al-Faruqiy deb laqablashadi. 914-yilga qadar ishlarni boshqaradi bu. Ishlarni haqiqatdan qo'lga olgan. Keyin 926-yilga qadar taxtda o'tiradi. So'ngra undan keyin uning o'g'li Muhammad shoh keladi. Bu Bahodir shohni singlisini o'g'li Kujratni o'sha yuqoridagi Kujrat shahrini podshohini singlisini o'g'li. Bu 944-yilda vafot etadi. Ahmadobod shahriga kelayotganda
Keyin amirlar uning o'g'li Ahmad Shohni sulton qilishadi. Bu yosh bola edi. Uni amakisi Muborak Xon kafilligiga oldi va ishlarni u amaki boshqarardi. Muborak Shoh deb laqablandi. U ba'zi futuhotlar qildi va keyin 974-yilda vafot etadi. Bundan keyin uning o'g'li Muhammad Shoh qoladi. 10 yil davlatni boshqardi. Uning vaziri Zayniddin davlatni ishlarini qo'lga olgandi. Undan keyin uning ukasi Rojih Ali Xon qoladi va 21 yil taxtda o'tiradi. 1005 hijriy yilga qadar. Undan keyin uning o'g'li Bahodir Xon oxiri shuning zamonida Foruqiylar davlati deb mana shu hozir o'qigan davlatimiz. Mana shu davlat inqirozga uchraydi. Keyin bu mintaqalar Temuriylar davlatiga tobi bo'lib qoladi 1000-yillardan keyin. 1900-yillardan keyin xosatan. Demak, hozir o'qigan sulolamiz Foruqiylar sulolasi. Shayx Ahmad ibn Muhammad al-Umari degan kishidan boshlandi. 784-yilda oxiri 14 sulton o'tib, Bahodir Xonda 1009-yilda tugaydi, undan keyin Temuriylarga o'tib ketadi bu mintaqalar. Keyingisi Maluh yoki Malhu shahrining podshohlari. Bu ham Gujarat shahrini Hindistondagi sharqida joylashgan iqlimlardan. Bu shaharlarda poytaxti Mandu shahri edi. Yo'qolib ketgan bu shaharlar hozir. Dehli mamlakatiga bo'ysunardi Muhammad Shoh ibn Feruz Shoh al-Tog'luq zamonida. Mana shu iqlimlarni keyin Husayn al-G'uriyga berishdi. Uni Dalavur Xon deb laqablashdi. Bu odam ishlarni qo'lga oldi, yaxshi siyosat bilan boshqarardi. Keyin Dehli shahri sultonlari zaiflashib ketgandan keyin bular Maluh shahri Dehlidan mustaqillik e'lon qildilar 804-yilda. Keyin 4 yil mustaqil bo'lib davom etdilar va 808-yilda bu odam vafot etadi Dalurian. Keyindan keyin uning o'g'li Baxxon degani taxtga o'tiradi. O'zini Shanaxshoh deb laqablaydi. Yoki Hushanaxshoh. Shunaqa o'qilish shunaqa bo'lsa, hind ismlaridan yoki bir afg'on ismlaridan bu. Va Mandu qal'asiga asos soladi o'sha shaharda. O'sha shaharda qal'aga borib yashaydi. Va o'sha shaharni poytaxti qiladi. Unga Muzaffar Shoh Gujarat sohibi hujum qiladi. Ammo bu hujum qilgan Muzaffar Shohni qo'lga olib, uni qamab qo'yadi bir yil. Keyin qo'yib yuboradi. Va keyin mustaqil sultonligini e'lon qiladi mana shu Maluh shahrida yuqoridagi Hushanaxshoh. Va 30 yil saltanatni boshqarib, oxiri 838-yilda vafot etadi. Hushanaxshohdan keyin uning o'g'li Azmin Xon qoladi. O'zini Muhammad Shoh al-G'uriy deb laqablaydi. Ishlarda esa Mahmud ibn al-Mughis al-Xilji degan kishiga topshirib qo'yadi vazir yani. O'zi esa o'yin kulgi bilan mashg'ul bo'ladi. Shuning uchun vazirlar oxiri uni o'ldirishadi. Uning hukmi 1 yildan ko'p oshmagan. Uning o'rniga yuqoridagi Mahmud Shoh Xilji o'zi taxtga o'tiradi vazir. Ishlarni qo'liga olib, shaharlarni fath qiladi va atrof davlatlar unga bo'ysunadi. Bu Mahmud Shoh al-Xilji adolatli, rahmli podshohlardan 34 yil podshoh bo'lib, 873-yilda keyin vafot etgan. Mahmud Shohdan keyin uning o'g'li G'iyosiddin keladi. Bu ham 33 yil hukmronlik qilgan. Keyin qaraganini sezganda ishlarni o'g'li Nasiruddinga topshirgan. Lekin o'zi davlatni bosh miyasi bo'lib turardi, ya'ni boshqaruvchisi bolasini boshqarib turardi. Shuning uchun bola oxiri otasi davlat ishlariga aralashuvurishligidan, otasi aqli o'rgatuvurishligidan bezor bo'lib, otasini azil qilib tashladi, ya'ni chetga chiqarib tashlagan davlat ishlariga aralashmaysiz dedi. Va otasining o'rniga o'zi to'liq hukmronlikka o'tirdi. Ota 905-yilda vafot etadi. Olib tashlangandan keyin buni ba'zilar aytgan zaharlab o'ldirib yuborilgan degan. Shu o'g'illar tomonidan ya'ni. Davlatga ishiga aralashib o'rganligi uchun. Va o'sha Nasiruddin bo'lsa o'g'il bo'lgan. 10 yil yoki 11 yil taxtda qoladi. Amakisi Humoyunni Ajmer shahrida noib qilib qo'yadi. U odam bo'lsa u yerda mustaqillik e'lon qiladi. Shunday qilib Nasiruddin 916-yilda vafot etadi. Undan keyin uning o'g'li Mahmud Shoh qoladi. Vazirlarni, vazorat ishlarini u
bir kofirlarga topshirib qo'yadi. Mana shundan mana kofirlarda Hindistonning hukmronligi, ya'ni nufuzi ortishligi boshlandi. Davlat ishini vazirlikni bir kofirga berib qo'yibdi. Va Mahmud shohni rozi qilishlikni izhor qilardi u kofir vazir. Shuning uchun ham ya'ni huquq qo'yganda uni. Va musulmonlarni bo'lsa davlat ishlaridan sekinlik bilan uzoqlashtirishlikka harakat qilardi bu kofir vazir. Kofirlarni tayinlay boshladi davlatga. Va haqiqatdan bu narsaga imkon topdi. Sekinlik bilan musulmonlarni davlatdan siqib chiqargan. Shunday qilib Hindistonda o'sha mintaqalarda kufr tarqadi. Endi qarang, yana haligi o'zi yetishtirib chiqargan vazir o'zini boshiga yetyapti mana. Shu kofir vazirni shu Mahmud shoh olib keldi. Keyin Mahmud shoh undan qochib ketishga majbur bo'ldi vaziridan. Kujarat shahrining hokimi Muzaffar shohga qochib bordi. Muzaffar shoh unga yordam berdi va Maluh iqlimini, shohzoda o'tayotgan iqlimimiz, o'sha kofirlarni, hindularni qo'llaridan xalos qilib berdi. Yana qaytarib shu Mahmud shohni yuqoridagi Muzaffar shoh hukmga olib keldi Maluh shahriga. Va bu yerda Maluh shahrida shu Mahmud shohga yordam qilib o'zining o'g'li Tojxonni qo'yib ketdi Muzaffar shoh. Keyin Muzaffar shoh vafot etadi. Kujarat shahri undan keyin Bahodir shohga o'tib ketadi. U o'zining ukasi Tojxonni chaqiradi. Ya'ni yuqoridagi Maluh shahriga qo'yib ketilgan podshohda bu Tojxon Mahmud shoh yoniga qo'yib ketilgan. Hozir Muzaffar shohni o'g'li endi uni chaqiryapti. Bahodir shoh nimadan Maluh shahridan Kujaratga kelishligini so'rayapti. Ammo Mahmud shoh bunga rozi bo'lmaydi. Ya'ni yordam kerak, meni yonimda yordamga turishligi kerak deydi-da. Keyin Mahmud shohga qarshi urushga chiqadi bu Bahodir shoh. Va u bilan urushib g'alaba qiladi unga. Ya'ni Mahmud shohga Bahodir shoh g'alaba qiladi va shaharlarni egallaydi. Shu bilan keyin Maluh shahrining mintaqasi Kujarat shahriga tobi bo'lib ketadi. 941-yilda keyin Dehliga tobi bo'lib ketadi 968-yillarda. Undan keyin esa Temuriylarga tobi bo'lib ketadi. Ya'ni Bobur davlatlariga. Mana to'rtta sulolani beribdilar bu yerda. Ya'ni uchta birinchisi Husaynul G'uriy, Albaxon, Azminxon, undan keyin yangi bir sulola Mahmud shoh, Yasuddin, Nasiruddin, Mahmud shoh edi. Undan keyin Pejavur podshohlari haqida. Pejavur ham Dekan shahrining bir mintaqalaridan g'arbida joylashgan. Bu mintaqa Dekan shahridan 895-yilda mustaqil bo'lgan. Yani musulmon imoratlardan endi ular, lekin hammalari o'z mustaqil sultonlik e'lon qilardi. Birinchi mustaqil bo'lgan bu yerda Odil Mulk, haligi vazir. Shuning uchun uning oilasi Odil Shohin deb laqablanadi. Ba'zilar aytadiki, bular asli Usmoniylardan bo'lgan deydi. Ya'ni Usmoniylar, turklarda Usmoniylar sulolasidan kelib chiqqan sultonlar bular deydi. Sulton Murod Usmoniyni, Usmoniy sultonlardan Sulton Murod xotini o'zining o'g'lini ba'zi tojirlar bilan mana shu Hindiston shaharlariga jo'natib yuborgan deyiladi. O'g'liga xavf qilgan uchun. Ya'ni bilamiz Usmoniylar oilasida ularning joriyalari, xotinlari hammasi ularda mana shu bir-biriga hasad qilib bir-birini bolasini yo'qotish paydo bo'lgan. Dadasidan keyin meni bolam taxtga o'tirsin deb. Hammasi narigi xotinni, narigi cho'rini bolasini yo'qotish paydo bo'lgan ular ham. Endi shu uchun mana hozir o'sha Sulton Murod Usmoniy sultonlardan birini xotini bolasini xavf qilib Hindistonga jo'natib yuboryapti. Tojirlar bilan. Keyin u bolani olib tojirlar Hindistonga olib ketishadi. Va o'sha Dekan shahrining sultoniga topshirishadi uni. Nizom shohga. Va endi uni albatta aytib topshirishadi bu o'sha Sulton Murodning bolasi endi bu deb. U yoniga olib bu bolani tarbiyalab, unga mansab berib, sekin-sekin uni ko'taradi. Oxiri keyin Pejavur shahriga voyi qiladi uni. Keyin Pejavur shahrida mustaqillik e'lon qiladi ana shu Sulton Murodning o'g'li Usmoniy. Uni asli haqiqiy ismi Yusuf bo'lgan. Keyin uni o'zgartirib boshqa ismlar qilishgan, ya'ni. Bu xullas xilasi Usmoniylarda endi, ya'ni Hindiston bir egallashlikdi.
zimdan bir xilasi. Bunaqangi siyosatga o'zi qadimdan turklar usta bo'lgan o'sha Usmoniylar, ya'ni. Undan avval saljuqiylarmi, tarixini o'tdik ularda. Xullas, ana shu kishi keyin 20 yil hukmda mustaqil bo'lib o'tiradi. Keyin shuning asnosida bu o'zining Shi'a mazhabini rivojlantiradi. Afsuski, lekin Shi'a mazhabida bo'lgan bu odam. Asl Usmoniylar sunni edi, lekin mana shu odam Hindistondagisi bu Shi'a bo'lgan. Va 915-yilda vafot etadi. Undan keyin uning o'g'li Ismoil qoladi. 941-yilga qadar. Undan keyin uning o'g'li Maluxon qoladi. Lekin birinchi oydan keyin uni olib tashlanadi. Uni ukasi Ibrohimni qo'yishadi. U shiyalikni tark qilib musulmon bo'ladi. Ajib, shu joyga e'tibor bering. Shiyalikni tark qilib musulmon bo'ladi. Hozir shiyalarni kofir desangiz odamlar bu nima, bular ham musulmon deydi-da. Mana shiyalikni tark qilib musulmon bo'ladi deb, xuddikalik kufrni tark qilib musulmon bo'ldi degandek gapirilyapti. Va 965-yilga qadar hukmda o'tiradi. Keyin bu oila 1097-yilga qadar davom etadi. Shu Pejavur shahrining podshohlari, ya'ni. Keyingisi Ahmad Nakker shahrining podshohlari. Bu ham Hindistondagi shaharlardan. Dekin podshohlari Barohimiylarga urushligi paytida Pejavur shahridan bir kishini asir olib kelishadi. Ahmad Shoh zamonida, 838-yillarda. Bu o'sha Barohimiy oilalaridan bo'lgan, haligi molga sig'inadigan hindularning kattalaridan bo'ladi, asir olingan odam. Shu odam Ahmad Shohni qo'lida islomga kiradi xullas. Keyin unga o'sha haligi hinduga Hasanul Bahri degan ism beriladi. Va Johili ismini tark qiladi, shu bilan u ismi unutilib ketilgan. Keyin sulton ko'radiki, bu Hasanul Bahriyning islomi haqiqiy go'zal islom. Shuning uchun keyin unga mansab beradi. Uni xos odami qilib oladi. Shunday qilib sultonning oldida bu odamning manzilati ko'tarilib boradi. Keyin uni Muhammad Shoh deb laqablanadi. Uni Muhammad Shoh Nizomul Mulk deb laqablaydi keyin, deb ekan. Muhammad Shoh sulton. Uni Nizomul Mulk deb laqablaydi. O'sha tarixda o'tgan haligi saljuqiylar Nizomul Mulkiga taqqoslab. So'ngra uni vazir qilib oladi. Keyin amirlar amiri qilib oladi. Keyin sultonning vakiliga aylanadi. Mana qarang, mansabi ko'tarilib ketyapti ko'rgansiz. Keyin uning o'g'li Ahmadga viloyatlarni beradi. Keyin o'ldiriladi bu odam oxiri. Va uning o'g'li Ahmad o'z qo'l ostidagi mintaqalarga mustaqillik e'lon qiladi. Va bu Ahmad o'zini Nizomshoh Ahmad Nizomshoh al-Bahri deb laqablaydi. Xullas, u odam o'ldirildi, keyin undan keyin o'g'li endi ko'tarilyapti. Va Nakir shahriga asos soladi, uni poytaxti qiladi 900-yillarda, keyin 914-yilda vafot etadi. Shu bilan mana Ahmad Nakir shahri asos solindi Hindistonda. O'sha yuqoridagi Nizomul Mulk degan asli kelib chiqishligi, ya'ni buzoqqa sig'inadigan odamlardan, lekin islomga kirib sultonlar unga mansab berib, keyin uning o'g'illari haqiqiy mustaqil sultonga aylanib ketyapti. Mana shu bilan Ahmad Nakir shahriga asos solinadi. 914-yilda bu Ahmad vafot etadi, Nizomul Mulkning o'g'li. Undan keyin uning o'g'li Burxon qoladi. U yosh bola edi, 7 yosh atrofida. Shuning uchun vazirlar qo'lida o'yinchoq bo'lib qoldi. Balog'at ketgandan keyin ishlarni lekin qo'lga oldi. Lekin bu ham shiyalik mazhabini tanladi. 944-yilda va 961-yilda vafot etadi. Undan keyin uning o'g'li Husayn keladi. Shu bilan bu davlat 1042-yilga qadar davom etadi. Keyingisi Kalikanda va Haydarobod shaharlari. Bular ham Hindistondagi shaharlardan. Bu yerga musulmon sultonlar kelishligi Muhammad Shoh al-Bahmaniy zamonida. O'tgan yuqorida mavzuda Bahmaniylar sulolasini o'tdi-ku. O'sha Dakin shahrining sultoni zamonida bir kishi keladi. Qali Hamdoniy degan. Asli kelib chiqishligi turkiy shaxs bu. Va sultonning xizmatiga kiradi bu ham, yuqoridagi Muhammad Shoh al-Bahmaniyni. Va uning g'ulomlaridan biri bo'ladi bu odam. Va yaxshi xizmat qiladi sultoniga, shundan keyin mansabi ko'tariladi va Muhammad Shoh oxiri
Talankana degan shaharga uni voli qiladi. Va uni Qutbul Mulk deb laqablaydi. Shaharni yaxshi siyosat bilan boshqaradi bu kishi. Barohimi hindularga urush qiladi. Qal'alar fath qiladi. Keyin Dakin podshohligi Mahmud shohga o'tgandan keyin Qutbul Mulk o'zi mustaqillik e'lon qiladi o'zining shaharlarida. Va Karikanda shahrini poytaxt qiladi. 918-yilda. Va bu ham lekin shiyalik mazhabini tutadi. Va 950-yilda vafot etadi. Keyin uning o'g'li Jamshid keladi. 957-yilda. So'ngra uning o'g'li Ibrohim bu saltanatni kengaytiradi. Va xalqiga ko'p yaxshiliklar qilgan. Va 989-yilga qadar davom etadi. So'ngra undan keyin Muhammad Qali keladi. U Haydarobod shahariga asos soladi. Uni Bahokankar deb laqablaydi. To'g'ri bo'lsa o'qilishi shunaqa, hindu ismlardan. Bu o'zini sevgilisini ma'shuqasini ismiga atab shunaqa shaharga asos soladi, ya'ni. So'ngra ko'p turmasdan uning ismini o'zgartirib Haydarobod qiladi. Va o'zining poytaxtiga aylantiradi. U yerda qasrlar bino qiladi va ko'p madrasalar bino qiladi. Va doktorxonalar barpo qilgan va serhosil bog'roqlar xullas shaharlarda obod qiladi va 1020-yilda vafot etadi. Undan keyin uning ukasi Muhammad qoladi, 15 yil boshqaradi. Undan keyin uning o'g'li Abdulloh qoladi, 48 yil boshqaradi. So'ngra uning kuyovi Tota shoh qoladi. Shu bilan keyin uning zamonida 1096-yilda bu inqirozga uchrab ketadi ularda davlati. O'zlari bilan Olamkir degan bir podshohlar o'rtasida urushlar sababdan bu davlat yo'qolib ketadi. Ya'ni o'sha Haydarobod shahrida asoslangan davlat.